Assalomu alaykum, Jondor Lider avtosalon kuzatuvchilari. Videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ringlar. Videoni oxirigacha diqqat bilan ko'ringlar. Bunaqa narxlar hali berib bo'lmagan. Xudo xohlasa, O'ktam akam hozir bu kun narxlarni sindiraman dedilar. Ko'ramiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Sog'lar yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Sog' salomatmisiz? Aka, bugun narxlarni uka sindiraman dedingizda. Bugun shundoqa aksiya qilib beringki, obunachilarimiz maza qilsinlar. Qilamiz, qilamiz, tamom. Qani, ketdik. 24-yil Cobalt, metan gazda, краска lar ладно, biron joyda tomchi kraska xasta qusta umuman yo'q. Narxini kelinglar 12 ming olib ketaveringlar metan gazda. 24 gazda. Avtomat. Mana ichlarini ko'rishlaringiz mumkin. Bunga чехол yo'q ekan, bitta чехол Qilib beramiz, muammo yo'q. Чехол deysizlarmi, Чехол подножка bonusga. Deysizlarmi, полный bak benzin deysizlarmi? Kimga Ravon har xil emblema qilib ekan, ha, aka bu? Ha, bu Ravon brend. Aha. Xuddi shunday. 19-yil antikvar mashina. Bunaqa avtomashina mingtadan bitta bo'ladi. 18 ming halol пробег. To'rtta yangi balon qo'yilgan, сакатиска si bilan, mexanika. Biron joyda xasta qusta qilingan umuman joylari yo'q. Narxi 10 400, kelinglar olib keteringlar. Captiva'miz Aha. 18-yil 5500 dan olib kelsa bo'ladi. Qolgan kreditni davom ettiraverasizlar. Краска toza. Xo'p. Navbatdagi avtomashinamiz Style pachka. O'z narxini 13 100, bonusiga полный bak 500 so'mdan qilib beraman. 13 100 pachka. Xo'p. Keyingisi Bu shu yerda navbatdagisi ikkalasi bu Style, bunisi Midnight. Ha, da, bu Midnight ekan, bu bo'ldi, bo'ldi, Midnight. bo'ldi. Shunday, bu ham Shu narxga ketsa? 13 100 shunaqa qilib beramiz, полный bak benzin. Полный bak Ikkalasi ham benzin. Pachka 13 100 dan полный bak benzin qilib beramiz. Cobaltimiz. Xo'p. 24 avtomat, hamma ishlari qilingan. Aha. Kelinglar 12,5 olib keteringlar, avtomat. 12,5. Xo'p. Navbatdagisi avtomat Gentramiz. 23, 24 qora, hamma ishlar qilingan. 14 mingga kelinglar, olib keteringlar. 14 ming AQSh dollar. Keyingisi ham avtomat 22, hamma ishlar qilingan. Narxini 13 800. Oldingi postimizga 14 ming deb qo'ydik, tushirdik ana. Obunachilarimiz uchun. Cobaltimiz 24, hamma ishlar qilingan. To'rtta yangi balon, metan, краска lar top toza. Narxini 10 900 ga kelinglar olib keteringlar. 10 900. Metanlari ham bor ekan Gentramiz bunda. Avtomat. Darkmon Blue 23 24 пробег i oz, ozgina deydi-ku avto. Narxini 13 200 ga kelinglar olib keteringlar. Hamma ishlar qilingan. Gentramiz Aha. 22-yil, barcha ishlar qilingan, avtomat. Narxini kelinglar 13 200 ga olib keteringlar. 13 200. Xo'sh. Navbatdagi Gentramiz, aka uka Gentramiz 23 24. Biri 20 ming пробег, biri 30 ming пробег. Полный шумка deysizlarmi, metan deysizlarmi, balon deysizlarmi, keramika, hamma ishlar qilingan. Narxi tan narxi 11 500 dan keladi, 11 500. Kreditga oluvchi akalarimiz uchun 1500 AQSh dollaridan bitta pasport egasiga olib keteringlar. Nexia uchimiz Xo'p. O'tgan safar postimizga 1700 dollar bilan shu avtomashinani beramiz degandik. Hozirgi vaqtda kelinglar 1500 dollar bilan shuni ham beramiz. Attiga 1500 dollar bilan chiqarib beramiz. 20 yili barcha ish qilingan, сакатиска, metan gaz, мягкий balon, keramika, barcha navodlari bo'lgan 1500 dollar bilan kelib olib olib ketaveringlar, kelinglar. Damasimiz. Xo'p. 23-yil, пробег i oz. Aha. To'rtta мягкий balon, metan gazda hamma navodlari bo'lgan. Narxini buni ham aksiya qo'yaveramiz. 6,5 kelinglar olib keteringlar, tamom. Damasamiz 24, hamma ishlari qilingan, 19 ming пробег. To'rtta yangi balon, diska, metan, шумка, hamma ishlari bo'lgan. Narxini 6900 ga kelinglar olib ketaveringlar. 6900 24 Damasamiz. Akalar, bunaqa narxlar. Yangi qolaversa avtomashinalarimiz ham ko'p. Xudo xohlasa kechga, bugun yo ertaga обзор ni birin-ketin qilib o'tamiz. Gentralarimiz bor, Cobaltlarimiz bor, Spark, Matiz, ulardan ham bo'ladi. Nasib bo'lsa inshaalloh qo'yib boramiz. Bizlarni kuzatishga davom eting. Barchalarni Jondor Lider avtosalonga kutib qolamiz. Bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Yaxshi avtomashinalar faqat bizda bo'ladi. Ana bu ham. Assalomu Shunday, shunday. Olib keldik. Shunday, shunday. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Allohga shukur. Moshinadan oldik tog'adan. Shunday, shunday. Bu mashinani o'zim berganman. Tog'a gap yo'q, rahmat. Yo'q, gap yo'q. Jiyanchani olib kelgan, Tamom, tamom. Tamom, tamom, keling, xush kelibsiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Kelishib Beramiz. beramiz. Обязательно kelishtirib beramiz, обязательно. Gap yo'q tog'aga. Ha, 5 rahmat. dollar bozor arzon beradi, metan, Ha. metan hammasi qo'yilgan. Rahmat. Gap yo'q. Rahmat. Kelaverasizlar mana shunday aka ukalarim.